Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda bizni tomosha qilayotgan barcha obunachilarimizga, tomoshabinlarimizga kuningiz xayrli uchun tilagan holda bugungi dasturimizni boshladik. Real rahbariyati Zidanni qo'llab-quvvatlamoqda. Real rahbariyati jamoaning ushbu mavsumdagi qoniqarsiz natijalarga qaramay bosh murabbiy Zinedine Zidanni qo'llab-quvvatlamoqda. Markaning yozishicha La Liganing 22 turdan o'rin olgan USKga qarshi o'yindan so'ng Fransiyalik mutaxassis klub prezidenti Florentino Perez bilan suhbatlashgan va undan iste'foga chiqarmaslik kafolatini olgan. Rahbariyat og'ir mavsumda birdan bo'lish kerak deb hisoblamoqda. Ma'lumot uchun Real La Ligada 43 ochko bilan 3 o'rinni egallab turibdi. Jamoa navbatdagi bahsni 9 fevral kuni Xetafiga qarshi o'tkazadi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Liverpool Inter futbolchisi uchun kurashadi. Liverpool Interning markaziy himoyasi Milan Skriniarga bo'lgan qiziqishini saqlab qolgan. Bu haqda Italiya ommaviy axborot vositalari xabar berdi. Qayd etilishicha, Skriniarning transferiga shaxsan Liverpool bosh murabbiyi Jurgen Klopp qiziqish bildirmoqda. Ma'lumot uchun, slovakiyalik futbolchining klub bilan shartnomasi 2023-yilgacha hisoblangan. Shuningdek, Skriniarga Liverpooldan tashqari APLning yana bir vakili Tottenham ham da'vogarlik qilmoqda. PSG Manchester United darvozaboni uchun taklif tayyorlamoqda. PSG Manchester United darvozaboni David De Gea'ga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda Tudo Fichajes nashri xabar berdi. Manbaga ko'ra, parijliklar De Gea'ni kelayotgan yozda sotib olmoqchi. Ispaniyalik posbon uchun qizil ko'klar 20 million euro to'lashga tayyor. Ta'kidlash joizki, De Gea Manchester United tarkibida yaxshi mavsum o'tkazmayapti va yaqin orada u qizil bislarning asosiy darvozaboni maqomidan mahrum bo'lishi mumkin. Ramos mavsumning qolgan qismini o'tkazib yuboradimi? Zidan javob berdi. Madridning Real sardori Sergio Ramos avvalroq tizzasidan operatsiya qilingani tufayli 6-8 haftani o'tkazib yuborish haqida ma'lumot tarqalgandi. Sizga qarshi qo'pol o'ynashsa bilardingiz, agarda uni har doim maydonga tushiraversak, jarohat chuqurlashib mavsumning qolgan qismini ham maydon tashqarisida o'tkazib yuborgan bo'lardi. Vaziyat juda og'ir, qarorni hurmat qilish kerak. O'ylashimcha, bu to'g'ri qaror va uni hurmat qilishimiz muhim. Menimcha, insonlar Ramosning o'yinga chanqoqligi va jamoaga fidoyligiga shubha qilishmaydi. Futbol uning asosiy maqsadi va xohishi, lekin futbolchilarimning sog'ligi men uchun hammasidan ustun, dedi Zidan. Klopp Alisonning xatolari haqida, balki uning oyoqlari muzlab qolgandir. Liverpool bosh murabbiy Jurgen Klopp Manchester Cityga qarshi uchrashuvda jamoa darvozaboni Alisson Bakerning yo'l qo'ygan xatolari haqida gapirdi. Balki uning oyoqlari muzlab qolgandir. Bu gapim kulgili chiqayotgandir, aslida esa shunday ham bo'lish mumkin, deya Kloppning so'zlarini keltirmoqda Sky Sport. Ma'lumot uchun, City bilan o'yin vaqtida stadiondagi harorat plus 2 darajani tashkil qilgan. Braziliyadagi posbonning 2 vaziyatdagi qo'pol xatosi gol bilan yakunlandi. Ushbu mag'lubiyat tufayli amaldagi chempion Liverpool va Manchester City o'rtasidagi ochkolar farqi 10 taga yetdi. Qolaversa, Guardiola jamoasi hisobida Everton bilan zaxira o'yini ham mavjud. Alaba yiliga qancha maosh xohlayotganligini Chelsea'ga ma'lum qildi. Angliya matbuotining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Londonning Chelsea vakillari va Bavariya himoyasi David Alaba o'zaro suhbatlashib olgan. Hozircha bu suhbat bitim tuzishdan ancha yiroq. Buning sababi futbolchining talab qilayotgan maoshi. Himoyachi bir mavsumda 20 million eurodan kam bo'lmagan maosh ishlab olish niyatida. Biroq ko'klar rahbariyati futbolchiga bu qadar yuqori haq to'lamasliklarini ma'lum qilishdi. Alaba hozircha talablarni kamaytirishga shoshilmayapti. U Yevropaning biror bir klubidan mana shunday taklif tushishiga ishonmoqda. Manchester City Messini qo'lga kiritish borasidagi pozitsiyasiga aniqlik kiritib oldi. Angliyaning Manchester City klubi birinchi vakillari Barcelona hujumchisi Leo Messining vakillari bilan aloqada ekanliklari ma'lum bo'ldi. Yagona maqsad ommaviy axborot vositalariga ma'lumotlarni chiqarib yubormaslik va Messiga bosim o'tkazmaslik. Manchester City Messi o'zining kelajagi borasida yakuniy qarorga kelgan paytda, ya'ni mart-aprel oylarida bor kuchini ishga solmoqchi.
Chunki hozir Messi bu masalani ko'tarishni xohlamayapti. Messining shartnomasi shu yilning yozida yakunlanadi. Faqatgina PSG va Manchester City klublari futbolchining yuqori miqdordagi maoshini to'lab berishga qodir sanalishmoqda. Pogba qancha muddatga safdan chiqqani ma'lum bo'ldi. Manchester United yarim himoyasi Paul Pogba Angliya chempionatining Evertonga qarshi bahsida jarohat olgan edi. Ushbu jarohat tufayli fransiyalik futbolchi bir necha haftaga safdan chiqdi. Uning tiklanishi bir necha hafta vaqt ketadi. U murabbiylar bilan shug'ullanishni boshladi. Umid qilaman, u imkon qadar tezroq safga qaytadi va yanada yaxshiroq formada bo'ladi. Paul biz uchun muhim o'yinchi, shu bois biz tavakkal qilmoqchi emasmiz. Shu bois uni tiklanish jarayoni kutib turibdi. Umuman olganda jamoamizda anchadan buyon jarohatlar bo'lmayotgani, shuning uchun shikoyatlarga o'rin yo'q, dedi MU bosh murabbiyi Solskjaer. Pogba APLning joriy mavsumida 19 uchrashuvda maydonga tushib, 3 gol urdi. PSG Ramos bilan muzokara borasida taktika ishlab chiqdi. Paris Saint-Germain klubi hozircha Real himoyasi Sergio Ramos bilan muzokara olib bormoqchi emas. Bu haqda El Mundo Deportivo xabar tarqatdi. Manba ko'ra, parijliklar futbolchining Madrid bilan shartnomasi yakunlangandan keyingina Sergio bilan muzokara boshlashadi. Ramosning madridliklar bilan shartnomasi 2021-yilning yozida yakunlanadi. Hozircha tomonlar yangi shartnoma borasida kelishuvga erisha olishmayapti. Shu tariqa u yangi jamoa safiga bepul o'tishi mumkin. 34 yoshli futbolchi joriy mavsumda Real safida barcha musobaqalar doirasida 18 uchrashuvda maydonga tushib, 3 gol urdi va 1 golga uzatma berdi. Lukaku Madrid klubi qiziqish doirasiga tushgan. Madridning Real klubi Inter hujumchisi Romelu Lukaku'ning o'yinlarini diqqat bilan kuzatmoqda. Ispan jurnalistlari tarqatgan xabarga ko'ra, qirollik klubi ayni damda sotib olish deyarli imkonsiz bo'lib borayotgan Mbappe o'rniga boshqa nomzodlar izlab ko'rmoqda. Bu yo'lda esa Lukaku'ga eng foydali va nisbatan arzonroq variant sifatida qaralyapti. Hozircha uning bahosi 90 million yevroga teng. Joriy mavsum belgiyalik futbolchi Nerazzurrilar safida 27 o'yin o'tkazib, 20 gol va 3 assistni qayd etdi. Suarez Ronaldo'ning rekordini sindirdi. Ispaniya chempionatining 22 turdan o'rin olgan Atletico va Celta o'rtasidagi uchrashuvda tarixiy voqea qayd etildi. Bellashuv 2-2 hisobida durang bilan yakunlandi. Mezbonlarning har 2 golga mualliflik qilgan Luis Suarez Atletico'dagi dastlabki 17 uchrashuvda raqiblar darvozasini 16 marta ishg'ol qildi. Urugvaylik futbolchi 21 asrda bu ko'rsatkichni qayd etgan yagona futbolchiga aylandi. Avvalgi rekord faoliyatini A seriyada davom ettirayotgan Cristiano Ronaldo'ga tegishli edi. Portugaliyalik to'prar La Liga'da debyut mavsumida Real tarkibidagi dastlabki 17 o'yinida 15 to'p kiritgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.